bu video bizning tojikistonlik aka uka opa singillarimiz uchun yozilyapti o'tgan hafta rossiyada bir yangilik chiqdi bu yangilikka binoan rossiya hukumatı tojikiston hukumatiga 120 yuz yigirma mingtalik tojikiston fuqarolarini ro'yxatini yuborgan bu контролируемый spisik deyilgan ro'yxat aynan shu ro'yxatdagi tojikiston fuqarolari rossiyani tark etish kerak va ularga rossiyaga kirishga zapretlar qo'yilgan bu ro'yxat internetga chiqib ketgandan keyin ko'pchilik hayron bo'ldi birinchidan bu ro'yxatga rossiyada hech qachon qonun qonunbuzarliklarga yo'l qo'ymagan shaxslar ham tushib qolgan yoki umuman 1-2 yil oldin olamdan o'tgan fuqarolar ham bu ro'yxatga kiritilgan Shu uchun tabiiy hol ko'pchilikdan savollar kelmoqda Agar biz bu ro'yxatga tushib qolgan bo'lsak nima qilishimiz kerak eng ko'p bunday savollar rossiyada qonuniy yurgan tojikiston fuqarolaridan bizga tushyapti shu uchun bugungi videoda aynan shu ro'yxatga tushib qolgan tojikiston fuqarolariga men o'z tavsiyalarimni bildiraman agarda siz bu ro'yxatga tushib qolgan bo'lsangiz sizda faqat ikkita variant bor birinchi variant bu rossiyani tark etish va kelajakda boshqa davlatlarda ish joylarini qidirish ikkinchi variant bu rossiyada o'z haq huquqlaringizni himoya qilish agarda siz rossiyada qonun buzarliklarga yo'l qo'ygan bo'lsangiz vaqti chiqib ketmagan bo'lsangiz yoki sizga nisbatan shu выdvoн deportatsiya haqida sud qarori qo'llangan bo'lsa bu vaziyatda bu ro'yxatdan chiqib ketish nihoyat qiyin bo'ladi agarda siz rossiyada qonun buzarliklarga yo'l qo'ymagan bo'lsangiz va bu ro'yxatga xato bilan tushib qolgan bo'lsangiz yoki rossiyada yaqin qarindoshlaringiz rossiya fuqarolari bor bo'lsa bu vaziyatlarda siz bu ro'yxatdan o'zingizni o'chirishga harakat qilishingiz mumkin aynan shu ro'yxatdan sizni olib tashlash haqida davoni yozib sudga murojaat qilishingiz kerak va sud sizning ishingizni ko'rib chiqib sizni bu ro'yxatdan o'chirish yoki qoldirish haqida qaror qabul qiladi bir narsani nazarimizga tushimiz kerak hozirgi zamonda rossiyada siz buni to'g'ri tushunishingiz kerak hech qanday yuristlar advokatlar sizga 100% kafolat bera olmaydi. Juda ham ko'p masalalar afsuski hozir siyosatga qarab qolgan va imkoniyat bilan foydalanib yana bir marta sizlarni ogohlantirmoqchiman har xil firibgar yuristlarga ishonmanglar bundan tashqari mening videolarimni o'zini kanallariga qo'yib meni nomimdan har xil zapretlarni yechib beradigan har xil telegram kanallarga ham ishonmanglar bilasizlar men rossiyada o'n besh yildan ko'p yuridik sohasida ishlab kelmoqdaman shu yillar yig'ilgan tajribam bilan men birinchi bo'lib o'zimni telegram youtube kanallarimda bepul sizlar bilan bo'linaman agarda sizda bir qandaydir yuridik masala bo'yicha savollaringiz bor bo'lsa hozir shu yerdan bizning bepul botimizga сsilka chiqadi bu botga kirib o'zingizni savolingizni tanlab siz to'liq ma'lumotlarga bepul ega bo'lishingiz mumkin agarda sizda bir qandaydir shaxsiy savollaringiz bor bo'lsa yoki sizga shu advokat yuristlar sizni nomingizdan sudga borib sizni haquqlaringizni himoya qiladigan mutaxassislar kerak bo'lsa bizning yuridik firmamizda o'zbek tojik tilida gapiradigan shu rossiya fuqarolar advokatlar yuristlar bor aynan shu bot orqali siz ularga murojaat qilishingiz ham mumkin do'stlar bu loyihaga tegishli qandaydir savollaringiz bor bo'lsa kommentariyada yozinglar